tumanidagi bunyodkorlik, yaratuvchanlik ishlari, xususan Obod markaz, Obod mahalla, Obod qishloq davlat dasturlari muhtaram prezidentimiz tomonidan tizimli asosda amalga oshirilib kelinyapti. Samarqand viloyatining eng olis tumanlaridan biri bo'lgan Nurobod tumanida ham bu yil boshida Ulus, Xalqobod, Navruz mahallalari Obod mahalla davlat dasturi asosida tubdan obod va orasta maskanga aylandi. Birgina tuman markaziga kiraverishdagi Xalqobod mahallasi infratuzilmasi tubdan yangilanib, aholi yashashi uchun yanada qulay maskanga aylantirildi. Avvallari ushbu mahalla yo'llardan yurib bo'lmas, suvdan esa ichish uchun foydalanib bo'lmas edi. Tuman hokimligi say harakati bilan qariyb 5 kilometr yo'l butunlay asfalt qilinib, qolgan tuproq yo'llarga tosh shag'al to'kildi. Quvonarlisi 2,5 mingga yaqin aholi yashaydigan Xalqobod mahallasi yangicha ko'rinishga ega bo'ldi. O'tgan yillarda ta'liq qiladigan bo'lsak, haqiqatan ham 17-18 yillarda qishlog'imiz mana shu Ulus mahalla fuqarolar yig'ini, Xalqobod mahalla fuqarolar yig'inidagi yo'llarning ahvoli juda og'ir edi. İçimlik suv muammosi katta muammo edi. Bundan tashqari bizni mana qishlog'imizda eng og'ir ahvollardan biri transformatorimiz bir ancha og'ir ahvolga kelib qolgan edi. Ta'minlashga ham kuchimiz yetmagan edi. Mana shu 19-yilda muhtaram prezident tashabbusi bilan mana shu Ulus mahalla fuqarolarining qolaversa Xalqobod mahalla fuqarolarining obod qishloq dasturiga kirdi. Mana shu dastur davomida obod qishloq dastur davomida qishlog'imizda Ulus qishlog'ida Xalqobod mahallasida Ergashmaliyev guzarida ancha ishlar amalga oshirildi. Yo'llarimiz ta'mirlandi. Mana o'zimizni guzarimizni oladiganimizda guzarimiz ichi 1250 metr ichki yo'llar asfalt bo'ldi. Ichimlik suvi keldi. Qishlog'imizga katta bir yordam bo'ldi. Bundan tashqari mana qo'shimcha transformator keldi. 60lik transformator keldi. Bunda xalqimiz juda ham minnatdor. Men o'zim 60 yoshga kiryapman, lekin mana shunday asfaltlarni ko'rmagan edim. Mana Xudoga ming qatla shukr qilamiz. Muhtaram prezident tashabbusi bilan mana shu yo'llarimiz ravon bo'ldi, ichimlik suvi keldi xalqimizga, qo'shimcha transformatorlar o'rnatildi. Xalqimiz bundan juda minnatdor. Haqiqatan ham mana shu 28 yillik mustaqillik 28 yillik bayrami ayniqsa mana shu viloyatimizda nurobodliklar uchun haqiqatan ham katta bir yaxshi bir barakali yil bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Sababiki, birinchidan bahorimiz zo'r keldi. Xalqimiz mana tumanimiz g'alla bajarish rejalarini bajardi. Xalqimizda mana shu chorvachilik sohasida ham, boshqa qishloq xo'jalik sohasida ham xalqimiz mul hosil oldi. Odamlarni kayfiyati juda zo'r. Mana bundan tashqari mana Ulus markazida ijtimoiy soha obyektlari qurildi. Bugun mahalladagi qishloq markazi shahar markazidan qolishmaydi. Tungi yoritgichlar, 400 ga yaqin uyning ta'mirlanishi, aholiga suyultirilgan gaz balonlarining tarqatilishi, elektr energiyasi uchun yangidan yangi transformatorlarning o'rnatilishi, 2 kilometr yangi elektr liniyasining tortilishi hamda 1 kilometr piyodalar yo'lagining qurilishi qishloq ahli uchun yana bir yangilik bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 42.01 sonli obod qishloq dasturini amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga asosan tumanimizning Navruz, Ulus, Xalqobod mahalla qishloqlari obod qishloq dasturiga kiritildi. Bu yerda belgilangan parametrlar asosida qiymati 26 milliard so'mlik qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Birgina oladigan bo'lsak, ichki yo'llarimiz 10 km asfalt qilindi, 12 km tuproq yo'llarimiz tosh qoplamali yo'llarga aylantirildi. Shuningdek, aholini ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida mavjud suv inshootlarimiz rekonstruksiya qilindi. Yangi 2 suv inshooti kapital ta'mirlandi. Hamda suv inshootlari qurilishi natijasida aholini 5000 aholi toza ichimlik suv bilan ta'minlash darajasiga erishildi. Bundan tashqari elektr energiyasi ta'minoti bo'yicha 3 transformator yangidan o'rnatdik, 9 transformator mukammal ta'mirladik. Yaroqsiz holga kelib qolgan 128 simyog'och ustunlar yangi beton ustunlarga almashtirildi. Shuningdek, bir qator ishlar, bunyodkorlik ishlari ham amalga oshirildi. Buning natijasida obod qishloq dasturi doirasida tumanimizda 75-chi maktabga yangi bino qurildik, ya'ni rekonstruksiya qo'shimcha bino qurildi. Ulus qishloq vrach punkti yangitdan qurildi. Shu bilan birga hududda yashaydigan
haşarçılar yani hanedanların igaları, uzları hamda kuruvçular tomonidan ta'mirlash, oqlash, kraskalash fasad qismlarini ta'mirlash ishlari mana shu dastur asosida arxitektura qurilish tashkilotlari tomonidan berilgan loyihalar asosida amalga oshirildi. Albatta qishlog'imizda bundan tashqari mana ko'chalarimiz to'lig'incha tosh hamda asfalt yo'llar yotqizilib, juda ham obodonlashtirildi. Mana elektr simlari, beton ustunlar o'rnatildi hamda ko'chalarimizga tungi yoritgich nimalar o'rnatilib, kechalari butunlay qishlog'imizning fayzi, ko'rki butunlay o'zgarib ketdi. Shu tumandagi bo'layotgan bugungi kun o'zgarishlarini juda ham tarafdorman, chunki xalqimizga bugungi kunda yaratilayotgan imtiyozlar, xalqimiz salomatligi yo'lida qilinayotgan ishlar hammasi tahsinga loyiq. 2019 yilda ulus qishlog'i obod qishloq dasturiga kiritilganligi sababli mahalliy byudjetdan tibbiyot xodimlariga, xalqqa qulayliklar yaratish maqsadida qishloq vrachlik punkti qurib ishga tushirildi. Bunda hamma imtiyozlar bor. Aholini to'liq tibbiy ko'riklardan o'tkazish, kundalik ularga tibbiy yordam ko'rsatish sharoitlari yaratilgan. Salomatlik 3 dasturi bo'yicha to'liq jihozlangan. Tumanda 10 yil sog'liq saqlash tizimini bosh vrachi bo'lib ishlaganman. Markaziy kasalxonani loyihalarini yaratish, uni planga kirgizish bo'yicha Toshkent shahrida rahbar 10 kunlab, 1 oylab yotgan hollar bo'lgan. Bugungi kunda prezidentimiz tomonidan sog'liqni saqlash tizimiga juda katta e'tibor berilib, bunday loyihalar yuqoridan tayyorlanib, tez va sanitar norma talablariga javob beradigan qilib qurilib, ishga tushirilmoqda. Bundan tashqari tez tibbiy yordam mashinalari hammasi shu tibbiyot shoxobchalariga, qishloq vrachlik punktlariga berilgan. Ular ham o'z navbatida aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy yordamni tez va samarali bo'lishiga xizmat qiladi. Bundan tashqari hamma qishloq vrachlik punktlarida, oilaviy poliklinikalarda va hududiy bo'limlarda patronaj hamshiralari bo'lib, bu patronaj hamshiralar kundalik aholining sog'lig'ini bevosita bilib boradi va ularga tegishli yordam ko'rsata oladi. Bugun Nurobodning obod bo'layotgan Ulus mahallasining Ittifoq qishlog'ida shaxmat bo'yicha Osiyo va 3 karra O'zbekiston chempioni Sevinch Aminova istiqomat qiladi. Sevinch mahalladagi yangi ta'mirlab ishga tushirilgan maktabning 9-sinfida o'qiydi. Otam mening ustozim, nimayiki o'rgansam, u kishidan o'rgandim, deydi Sevinch. Men 5 yoshimdan beri shaxmat bilan shug'ullanib kelaman. Shu paytgacha erishgan yutuqlarim bu dadam sababli. Chunki yoshligimdan dadam menga shaxmatni, yurishni, yozishni, qanday qilib mahoratlarini o'ynashni o'rgatgan. Shu paytgacha 3 karra O'zbekiston chempioni, 2 karra Osiyo va respublikada kumush medal sohibi bo'ldim. 2018-yil oktyabr oyida Gretsiyada bo'lib o'tgan jahon chempionatida yurtimiz sharafini munosib himoya qildim. O'zimizni yurtimiz ham chet davlatlardan qolishmaydi hozirgi davrda. Juda ko'p o'zgarishlar bo'lyapti. Ayniqsa mana shu yil o'zimizni 75-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida yonidan yangi o'quv binosi qurildi. Yana yo'llarimiz obod qilindi. Tumanda obod mahalla davlat dasturi asosida 13 kilometr ichki yo'llar asfalt qilingan bo'lsa, ko'plab eski simyog'ochlar o'rniga yangi sim ustunlar o'rnatilib, yangidan yangi tarmoqlar tortilib ishga tushirildi. Davlat dasturi bo'yicha 124 dona tayanch ustunlar o'rnatdik. Bu
Bundan tashqari 9 ta mavjud transformatorlarni ta'mirladik. 3 ta har bitta obod qishloqqa bittadan yangi transformator o'rnatdik. 5-10 km liniya yangi qurilish tortdik, yangi liniya tortdik. Mavjud 8-10 km liniyani ta'mir talabda yangiladik, tartdik. Simlarini tartib chiroyli qilib o'rnatdik. Oldinlari elektr energiya bo'yicha juda muammo bo'lgan. Mana bir kunda 5 soat, 3 soat svet berilgan bo'lsa, hozirgi kunda 24 soat muammo yo'q, svet berilib turibdi. Aholi bundan juda ham mamnun. Hozir elektr energiyasi yetkazib berilib turibdi. 24 soat aholiga berilyapti. 2019 yil nurobodliklar uchun omadli keldi. Ishlab chiqarishda, chorvachilikda, g'allachilikda bir muncha muvaffaqiyatlarga erishgan Nurobod ahlining kayfiyati yuqori. Eng muhimi tumanda amalga oshirilayotgan barcha ishlar odamlarning turmush darajasini yanada ko'tarishga xizmat qilmoqda. Mana bu yangidan yangi qurilayotgan ko'p qavatli hamda 2 sotixli uylar aholi turmush darajasini yanada yaxshilanishiga xizmat qilishi tabiiy. 2020 yilga ham dastur tuzib olganmiz. 2020 yilga tumanning og'ir ijtimoiy vaziyatga qiyin bo'lgan hududlaridan tanlab olingan. 2020 yil tumanning Mashal, Jarquduq hamda Nurbuloq qishloqlarida bajariladigan ishlar ko'lamini birgalikda o'rganib chiqib, reja tuzib olganmiz. Buning uchun hozir taxminiy qiymati 35 milliard so'm atrofida hisob-kitob qilganmiz. Nurobod tumanida 39 ta kam ta'minlangan oila bor edi. Hozir shu kecha ekimizda 632 ta kam ta'minlangan oila qoldi. Qolgani mana bu oila har bir oila tadbirkor degan dastur asosida kreditlar olib o'zini iqtisodini, o'zining ehtiyojini yaxshilab u kam ta'minlangandan chiqarildi. Mana shu kecha ekimizda mana Nurobod tumanida Ulus, Xalqobod hamda Navruz mahallalarida obod qishloq dasturiga tushgan. Mana birgina Navruz mahallasini aytadigan bo'lsak, Navruz mahallasida 10 ta 2 sotixlik uylar qurildi. 10 ta eng kam ehtiyojmand oilalarga uylar qurib berildi. 2 ta yosh oilaga uy qurib berildi. Hamda 6 ta nogiron oilalarga, nogironlarga uylar qurib berildi. Unday olib qaraganda Nurobod tumanida misli ko'rilmagan ishlar amalga oshirildi shu yil. Mana suv inshootlari aholi suvdan nihoyatda aziyat chekardi. Suv inshootlari qurilib, suvlar uyining oldiga suvlar chiqarib berildi. Elektr energiyasida uzilishlar bordi. 70-71 yillarda qurilgan stolbalar chirigan stolbalarda turgandi. Hozir shu kechingizda yangi tiplar qurib, stolbalar almashtirilib, aholining qishin yozin yaxshi sharoitda yashash uchun elektr energiyasi bilan ta'minlandi. Nurobod tuman markazi va olis qishloqlari kundan kunga chiroy ochib, go'zallashib boryapti. Bu yerda amalga oshirilayotgan islohotlar tuman ahlining obod va to'kin yashashida muhim omil bo'lib xizmat qiladi.